Hammaga salom, sizlar bilan Humoyun. Mahmud Murodov o'zini keyingi jangini qachon va kimga qarshi o'tkazishi ma'lum bo'ldi. Mahmud Murodov UFC'da 3-chi jangini polshalik jangchi Krishtof Jotkoga qarshi o'tkazadi. Boy 17 oktyabr kuni bo'lib o'tadi. Eslatib o'tamiz, Mahmud Murodov UFC'da 2 marotaba jang o'tkazgan, ikkalasida ham g'alaba qozongan. Polshalik jangchi Krishtof Jotko UFC'da 12 marotaba jang o'tkazgan. 8-ta g'alaba va 2-ta mag'lubiyat. Video yoqqan bo'lsa, videoga bir dona like bosing, kanalga obuna bo'ling va o'zingizning fikringizni kommentariyada yozib qoldiring.